Giyohvand moddalar va psixotrop dori vositalari qanchadan qancha insonlarning yostig'ini quritmoqda. Bu achchiq haqiqatni bilgan holda jinoyatga qo'l urib, og'u savdosi bilan shug'ullanayotgan kimsalarga qanday izoh va ta'rif berish mumkin? Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu ayol ham o'z uyida zahri qotil saqlab kelayotganligi fosh etildi. Joriy yilning 3-iyun kuni olingan ma'lumotga asosan Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari hamda Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Farg'ona shahri Beshbola mahallasidagi ushbu ayolga tegishli xonadon xolislari ishtirokida ko'zdan kechirilganda sintetik matodan tayyorlangan sumka aniqlanib, uning ichidagi yelim idishda 35 bo'lak o'tkir hidli, jigar rangli gashish giyohvandlik moddasi hamda 20 dona kassetadagi jami 302 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari mavjudligi aniqlandi. Daliliy ashyo tariqasida olingan gashish giyohvandlik vositasining og'irligi esa naqd 125 grammni tashkil etgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, tergov qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Aziz yurtdoshlar, og'u savdosi bu og'ir jinoyat. Giyohvand moddalar va psixotrop dorilarni saqlagan, tashigan va sotgan odam ham birdek qonun oldida javob beradi. Ogoh bo'ling.